Salom hammaga, kanalimga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan o'g'limni uyqusi haqida gaplashamiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, ismim Shahnoza, 2 farzandim bor. Qizim 3,5 yosh va o'g'lim 11 oylik. Kanalim yosh onalar uchun. O'g'limning tishlari 10 oylikdan boshlab chiqishni boshladi. Bu vaqt unda qiyin o'tdi. Juda ham injiq va uyqusiz bo'lib qoldi. Xabaringiz bo'lsa, o'g'lim 3 oyga to'lgani bilan alohida qilganman. Shu vaqtgacha o'zi mustaqil uxlab kelgandi. Tishi sababli rejim o'zgardi. 1-2 hafta men bilan birga ko'rpachada uxlaydigan bo'ldi. Mana bugundan yana o'zi uxlashni boshlaydi. Ko'ramiz, bunga o'rganadimi yoki yo'q. Bolalarimni soat kechki 8-8:30 oralig'ida uxlatishni boshlayman. Soat 8-9 da uxlatmasam 11 gacha ham uxlamaydi. Shuning uchun barvaqtroq uxlatsam uyquga ketishi oson bo'ladi. Bolalarim suvni yaxshi ko'rganligi sababli hozir cho'miltirib olaman. Butunda yaxshi uxlashga ham sabab bo'ladi. Uxlashdan oldin bolalarim bilan ko'proq muloqotda bo'laman. Birga o'ynaymiz, kitob o'qiymiz. Uxlashdan oldin kayfiyatini ko'tarib olamiz. Bola uxlashdan oldin uchar-chagan, qorni to'q bo'lishi zarur. Shunda utunda ko'p izofda bo'lmaydi. Soat ham 8:30 ga yaqinlashib qoldi. Endi sutini tayyorlab beraman.
odatda bolani krovatiga qo'ygandan so'ng yig'lashni boshlasa, uni soatga qarab xabar oladi. Masalan, boshida 5 minutda bir, keyin 10 minutda bir. Agar juda ham qattiq yig'lasa, qo'lga olib va yana tez qaytarib krovatiga qo'yish zarur. Soat ertalab 7. İbrahim birinchi kundan rejimga tushib oldi. Video kimgadir foydali bo'lgan bo'lsa, like va kommentariyani kutib qolaman. Videoni ko'rganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'ling.